Assalomu alaykum. Efirda Kun xabarlari kanali. Kanalimizga xush kelibsiz, do'stlar. Hurmatli do'stlar, kanalimizda biroz vaqt tanaffuslar bo'ldi. Bu uchun albatta sizlardan uzr so'raymiz. Bundan buyon kanalimiz har kuni har xil yangi videolarni qo'yishda davom etadi. Kecha 27-fevral kungi Jenevada Qo'shma Shtatlar hamda Eron o'rtasidagi bo'lgan tinchlik kengashida ham hech qanday kelishuvga erishilgani yo'q. Shundan so'ng Qo'shma Shtatlar prezidenti Reuters axborot agentligiga bergan xabarida uning sabri tugagani haqida xabar bergan. Bir qancha ommaviy axborot vositalari bir necha kundan beri Qo'shma Shtatlar Eron atrofida 700 ga yaqin harbiy samolyotlarni yig'gani haqida xabar bergan edi. 700 ga yaqin samolyotlar haqida xabarlar tarqalgandan so'ng bir qancha davlatlar o'z fuqarolariga Eronni darhol tark etish haqida xabar bergan edi. Hamda ayrim davlatlar Isroildagi o'z fuqarolarini ham Isroilni darhol tark etishligi haqida xabar bergan edi. Mana do'stlar, bugun 28-fevral Eronga ilk havo zarbalari berish boshlandi. Bu hali qaysi davlat tomonidan va qanday samolyotlar yordamida berilgani hozircha noma'lum. 27-kuni Istanbul Tehron yo'nalishida uchuvchi barcha samolyot reyslari bekor qilingan edi. Bu haqida Turkiya ommaviy axborotlari xabar bergan edi, do'stlar. Butun dunyo ko'p ehtimol bilan Erondan uchib o'tuvchi barcha reyslarni bekor qilganligi haqida ayrim ommaviy axborot vositalari xabar bermoqda. Chunki Eron hududiga ayni vaqtda zarbalar bera boshlandi. Ha do'stlar, Eronga ilk zarba berildi va urush boshlandi, do'stlar. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qo'shma Shtatlarning ayrim ommaviy axborot vositalari bu urushda Eron juda katta zarar ko'rishi haqida yozishmoqda. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosib, bizni kanalni qo'llab-quvvatlang. Urush haqida o'z fikringizni kommentariyada qoldiring, do'stlar.